Zo'ravonlik o'zga bir insonga tan jarohati yetkazish va jamoat joyidagi har qanday tartibsizlikka qonunda belgilangan jazo choralari mavjud. Navbatdagi lavhamizda so'z boradigan voqea ishtirokchilari ham sodir etgan qilmishlari uchun bugun javob berishlariga to'g'ri keldi. Qashqadaryodagi kafelardan birida urfachilik qilgan bir guruh yigitlar tomonidan janjal sodir etildi va u sal qolsa mudhish jinoyat bilan yakun topishi ham mumkin edi. Voqeaning to'liq tafsilotlari bilan muxbirimiz Shavkat Aminov tanishtiradi. Sporttan maksat Özbekistan bayrağını yukarı köteriz. Doğru mu? Lekin bay köçede bir terti yürüp vuruşsa. Bana kör yapsınlardı. Kanun var, kayıtlar var, devlet var. Sayoq yursang tayoq yeysan albatta. Ma'muriy huquqbuzarligi uchun ayni paytda jazo o'tayotgan bu fuqarolar ushbu iboraning haqiqat ekanligini shu yerga kelib tushunib yetishdi. O'tkazilayotgan profilaktik tadbirlarda har qanday qonunga xilof harakat uchun javobgarlik muqarrarligi tushuntirilar ekan, afsuski yoshlarning qiziqqonlik ustidan noto'g'ri qadam bosish holatlari hamon ko'zga tashlanib turibdi. Kechqurun shu soat 9:00larda mana og'anim Sherzod degan bola chaqirdi, Lebinga bordik. Shu Lebinga o'tirdik, Lebindan chiqdik-da, keyin Detski balansaga borib o'tirib, pivo ichmoqchi bo'lishdilar, men mashinam bilan olib bordim. Kafedagi ulfachilikdan so'ng sarxush oshnalar bazimni davom ettirish maqsadida boshqa manzilga yig'ilisharkan yonlaridan bir yigit mashinada so'kinib o'tib ketadi. Shundan so'ng yigitlar katta bir muammoni hal qilmoqchidek tanish bilishlariga qo'ng'iroq qilib, so'kingan yigitning mashinasi ortidan tushishadi. Bana tamam oldu telefon kıldı. Dedi ki ne oldu yalnız ki o kütle zaman. Baca ne yıkıldı yani. Hop bunu kirdim. Matizden gelip düşürüp kara geldi. Bırt oda baca otur gelmeken. Şöyle bilen bölge. Tamam oldu ne otur gelmeken. Tamam oldu bilen bölge salamlaştım. Bir zintre otur gitti. Zintre otur gitti gelmeken tamam oldu etti. Nixiyan'ı haydadı zaman. Nixiyan rolüge oturdum. Bacalamın da kittik. Orkadan matiz otur gitti. O kaynım şerigim ya. Bacalamın da bu bacalam. Ben Nixiyan'ı dedim, bizden bağırdık. Boratikanımızda kabul zintremiz tuhtattı. So'kingan yigit tomonlardan birining tanishi chiqib qolgani bois turli vositalar bilan qurollanib olgan yigitlarning janjali shu joyda yakun topadi. Ammo jamoat tartibini buzganliklari uchun sud oldida javob berishiga to'g'ri keladi. Qo'llab ularni to'xtatib urmoqchi bo'lishdi. Men ularni qo'llab qisib to'xtatgan joyimda Gentra rusumli mashinaning shofiri o'zimni olganim bo'lib chiqdi. Bu orqamizdan Matizli bolalar tayoq ko'tarib kelishdi. Ularni tanimaydim. Keyin Gentra'ni taniganim uchun shofirni urishtirmasdan o'sha yerga kelishtirib ikkalasini ajratib oldim. Jahl yoki qiziqqonlik ustida huquqbuzarlik sodir etayotgan yoshlar xatosini anglab yetganida g'isht qolipdan ko'chgan javobgarlik muqarrarligi ta'minlangan bo'ladi. Shunday bo'lsa-da ularning boshqa xato qilmasliklari uchun tushuntirish targ'ibot ishlari bir zum bo'lsa-da susaygani yo'q. Yarim tunda o'zgalar tinchini buzib sherigiga pichoq bilan hamla qilgan yigit bilan olib borilgan profilaktik suhbatda yigit pichoq yo'q edi deya ta'kidladi. Haqqa janjal bo'lmadi aka, bo'ldi shuni. Unda janjal bo'lsa vahima o'g'iz janjal bo'lsa unday narsa bo'lgani yo'q. Shuni gaplashildi, bo'lib ketdilar. Biroq jabrlanuvchi o'sha kuni arzimagan tortishuv uchun kechasi uydan chaqirib olingan va pichoq bilan hamlaga uchraganini bildirdi. Chaqirgan joyiga bordim, taksi bilan chiqib, mashina tushishimni so'radi. Gaplashamiz, o'tir mashinaga deganimda, bir o'z tushib keling, aka holiga olib keling, o'zimning sizga gapim bor dedi. Eshikda tushayotgan vaqtim o'sha orqa cho'ntak chap tomonidan malla qinda bo'lgan o'tkir tig'li jism bilan hujum qildi, eshikni yopdim. Kromkasini tushirib qo'ydim. Qarshi shahri Mustaqillik mahallasida ikki fuqaroning o'zaro janjali, tunda fuqarolarning tinchligini buzganligi sababli bu ham ichki ishlar xodimlariga darhol xabar yetib keldi va ichki ishlar xodimlari tomonidan yana bir sodir etilishi mumkin bo'lgan og'ir jinoyatning oldi olindi va janjal ko'targan fuqaroga nisbatan Qarshi shahar jinoyat ishlari sudi tomonidan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi belgilandi. Nima bo'lganda ham qonun ustuvor bo'lgan jamiyatda muammolarga o'zbilarmonlik bilan yechim topishga urinish, boshqa bir javobgarlikni keltirib chiqarishini unutmaslik kerak. Bugun jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash yo'lida olib borilayotgan barcha sa'y-harakatlar zamirida qonun ustuvorligini ta'minlashdek ezgu maqsad mujassam ekanligini yodda tuting.